Janoza o'qilar bir kun bizga ham. Odamlar yig'ilar bir ikki hayit. Yildan so'ng kelmaydi ko'zlariga nam, topganimiz qabr, ismimiz mayit. Tanimiz chiriydi qalbimiz kabi. Suyak chanoqlari qolar bizlardan, nelarni o'rgatdi hayot maktabi, foyda berarmikan imtihonda ham. Boshimiz osmonga tegardi doim, shuhratparast edik, mansabdor edik. Barni af etarmi Robbim, Xudoyim, bir umr g'oz turgan qaddimiz egik. Tiriklikda o'ldi mehr, muhabbat, oqibat neligin oxirda bildik. Hatto shaytondan ham so'raymiz shafqat, u emas o'zimiz shakkohlik qildik. Jannatga arzirli banda bo'ldikmi? Qani sunnatimiz, qani farzimiz? 5 mahal namozda sobit turdikmi? Almisoh kunida qoldi aslimiz. Dunyoga berildik, dunyolar qani? Oq kafan, tol tobut ko'rganlarimiz. Hozir yashamoqdan bormikan ma'ni? Tan tirik, ruhlari o'lganlarimiz. Marhum yo marhuma atashar bizni, hattoki ismimiz bo'ladi unut. Aytaylik qalblarda bor barcha so'zni, qabrda kutmoqda to mahshar sukut. O'tkinchi hislarga berildik chunon, qazolar ko'paydi, ko'zlarimiz nam. Qanisan uyg'ongin muruvvat, vijdon, janoza o'qilar bir kun bizga ham.